Bir o'zim ayol boshim bilan 5ta bolani eplay olarmidim. Arslonimdan qolgan belbog'ni belimga bog'lab, shuni kuchi bilan katta qildim-da bularni. İlohiyo qo'sha qargin bolam. İlohim baxtli bo'linglar bolalarim. Urush boshlanibdi. Seni bolalaringni ham ikkitasiga bor. Qolmadov Mahmadjon! Qolmadov Mahmadjon! Allohga omonat topshirdim. Ustan hech kim qaytmaydi. Hech kim! Повестки ос. Urushga ketaman. Что ты матери скажешь? Bizni Leningradga yuborishyapti. Yusuf ketdim, men qolsam. Hezalay emasman, kota! Agar tengliklar chiqsa, tegiklar. Meni o'rnimga esa hech kim urushga bormaydi. Kelasan, bolam, kelasan. Agita! Стали? Мана! Отступай! Это приказ! Огонь! Победоносно завершилось. Германия полностью.